بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sure Zilzal. Euzubillahimineşşeytanirracim. Nihayet şefkatlik ve mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Zemin qattiq tevirtilgende. Zemin qo'ynidagi yüklerini, yani madanlar, o'tlar, o'liklarni chiqarganda, inson uningga, yani zaminga nim bo'ldi deganda, bu kunda zamin o'zining xabarlarini, yani uning ustida ishlangan yaxshi yomon ishlarni ma'lum qiladi. Uning ma'lum qilishi Rabbining uni shundoq qilishga amr qilganligidandir. Bu kunda kishilar qilgan amallarining natijasini ko'rish uchun top-top bo'lib tarilib ketadi. Kimki zarrachilik yaxshi ish qiladigan, uning mukofotini ko'radi. Kimiki zarrachilik yomon ish qiladigan, uning jazosini tortadi. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.